Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATHUS kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda kadrdan, ya'ni rasmdan ortiqcha obyektni olib tashlashni o'rganamiz. Yoki bo'lmasam, yuzdagi nuqsonlarni tozalashni o'rganamiz. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'yamiz. Savollaringiz yoki bo'lmasam, qaysi bir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Keling, mana shu birinchi rasmdan mana shu ikkita kiyikni tozalab olib tashlaymiz, ya'ni bildirmagan holda. Bo'lmasam bizga kerak bo'ladi, ushbu kiyikdan foydalanamiz. Kiyikni ustiga bir marta bosganimizda, yuqorida e'tibor bering, bu yerda o'ziga yarasha sozlamalar mavjud. Nimaga kerak bo'lsa, o'sha sozlamasini bemalol ishlatib, ustiga bosib foydalanaverasizlar. Bo'lmasam, keling, mana bu yerdan biz umnojni tanlaymiz. Ustiga bosganimizda rasmni belgilaymiz sloyda. Keling, birinchi bo'lib mana shu kiyikni bolasini olib tashlaymiz. Rasmni yaqinroq qilamiz. Kiyikni ozroq maydaroq qilamiz, shubha yaxshiroq yaxshi ko'rinish uchun. Mana do'stlar, ko'rib turibmizki, bildirmagan holda ushbu kiyikdan foydalanib olib tashlayamiz. Mana ko'rib turganingizdek, kiyikni bolasini olib tashladik tozalab. Endi keling, uni ushbu sozlamasidan foydalanamiz. Ctrl Z qilamiz, qaytamiz. Keling, umnojni o'zidan foydalanaylik. Agar kis qancha kichik bo'lsa, shuncha aniq ishlashingiz mumkin bo'ladi. Lekin ish anchagina vaqt olishi mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, biz aytgan natijani juda bera boshladi. Shunchaki sichqonchani o'zini bosib turib, yurg'izsangiz bo'ldi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, ortiqcha obyektni olib tashladik. Endi joyini bildirmaslikka harakat qilamiz. Bizga kerak bo'ladi ushbu instrumentimiz. Keling. Diqqat bilan kuzatishingizni so'rab qolasiz. Endi bunga ozgina pipetka yordamida rang berib olamiz. Bu yerdan ozgina foizini kamaytiramiz. Bizga bilinar bilinmas bo'lsa bo'ldi. Endi keyingi instrumentimizdan ozroq ishlatib chiqamiz. Stobi buni joyini qoplashimiz kerak bo'ladi. Ozgina instrumentimizni ozgina kichraytiramiz.
Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, rasmimizdan ortiqcha obyektni qanday olib tashlashni o'rganib oldik. Darsimizdan biror narsani o'rganingizdek umiddaman. Keling, endi yuzni tozalashni o'rganamiz. Yuzni ushbu instrumentimiz kistdan foydalanamiz. Mana podskazkasida ham o'zi ko'rsatib qo'yibdi, qanday maqsadlarda foydalanamiz deb. Yuqorida chiqamiz buni. Keling, birinchi ushbu sozlamasidan foydalanib, so'rovni ustiga bir marta bosamiz. Kistni hozirroq kattalashtiramiz. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, nuqsonlarni ustiga bosib chiqamiz birma-bir. Agar kistimiz qancha kichik bo'lsa, agar rasm sifati uncha ko'p buzilmaydi, ya'ni biz aytgan natijani beradi. O'zmasizlarda keling, ozroq kichraytirib ko'rsataman. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, yuzni tozalashni ham o'rganib oldik. Bronatani darsligimizdan, ushbu darsligimizdan bronatani o'rganingiz degan umiddaman. Diqqat bilan kuzatamiz mana. Keling, endi keyingisi. Bunda ham quyonni misol uchun olib tashlamoqchi bo'lsak, mana shu instrumentni o'zidan foydalansa bo'ladi. Agar sizga ma'qul kelsa albatta. Ko'rib turganingizdek, sozlamasi ushbu sozlama, ya'ni zamena svetli bunga to'g'ri kelmadi, ya'ni bildirib qo'ydi bizga kadrni. Shuning uchun Ctrl Z qilamiz. Bizga kerak bo'ladi normalni. Bu yerda normalni tanlaymiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, asta-sekin tozalab chiqyapmiz. Buni yana bitta tezroq bo'lish uchun keyingi instrumentdan ham foydalansak bo'ladi. Mana keling, mana shu quyon ketadigan joyni chizib chiqamiz. Kerakli joydan. Endi buni ko'chiramiz, ya'ni quyonning ustiga tashlaymiz. Ko'rib turganingizdek, mana bunda tezkor usullari ham bor buni. Agar boya yuzda ham mana shu narsani ishlatsa bo'lasiz. Keling, yuzda ham ishlatib ko'ramiz. Rasmini vasana qilamiz. Endi yuzdagi dog'larni ketkazib ko'ramiz. Qani? Ctrl Z qilamiz. Yuzni tozaroq joyiga olamiz, ya'ni burun qismidan. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, bunga yuzga esa ushbu sozlama to'g'ri kelmadi, ya'ni to'g'ri tushmadi. Bu instrumentimiz bizga uncha ko'p kerak bo'lmaydi. Yuz uchun emas ushbu instrument. Ctrl Z qilamiz, orqaga qaytamiz. Yuz tozalashda sizga maslahatim, mana shu instrumentdan foydalanishingizni maslahat beraman. Agar mana bunday tabiat yoki odamni olib tashlash yoki shunga o'xshash rasmlar bo'lsa, keyingi instrumentimizdan foydalanishlaringizni tavsiya bergan bo'lasiz. Ya'ni agar ushbu darsligimizdan siz biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, agar videoga like bosing. Savollaringiz yoki bo'lmasam qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda yozib qoldiring. Buguncha bizda shular, keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat.